Assalomu alaykum. Bu 4-maydagi o'zbek tili kundaliğim. Men buni hozir 5-mayda 5-mayda kunduzgi soat 11da gapiryapman. Bu esa men 3-maydagi kundaligim esa mini marketda daftarda yozib ChatGPT bilan tekshirib gapirgan video. Lekin bu esa hozir 4-maydagi o'zbek tili kundaligim esa ChatGPT bilan tekshirmay faqat gapiryapman. Og'izda gapiryapman. Kecha 4-mayda yakshanbada soat 9dan 4-mayda soat 8gacha, ya'ni 11 soat ishladim. Kech 2 kun oldin do'stim bilan uncha ko'p uxlamay do'stim bilan kino ko'rganim uchun men uncha ko'p uxlamadim 2 kun oldin. Shuning uchun kecha tunda ishlayotganimda juda charchagan edim. Men energiya ichimlik HX degan energiya ichimlikini 2 ta ichib va olma choy ichimlik ham 2 ta ichdim, lekin juda charchagan edim. Undan ko'proq charchagan bo'lsa, men ishlayotganimda uxlashini o'ylayman. Lekin men uxlamay men ishladim. Soat 8da ish tugagandan keyin juda charchaganim uchun uyga avtobusda qaytdim. Avtobusda qaytgach nima qildim men bilmayman. Avtobusda qaytgach dush qabul qilib, telefonda men juda yaxshi ko'rgan o'yin Clash Royale o'yini ko'p qildim. Oz 1 soatlar atrofida men Clash Royale o'yinini ko'p qildim. Charchagan bo'lsam ham buni qilishim kerak edi, chunki kecha dushanbada kechqurun soat 6da liga semestri tugadi. Shuning uchun bu tugashidan oldin eng baland ligaga, ya'ni Ultimate Champion ligasiga chiqish uchun men uxlamay, charchagan bo'lsa ham uxlamay buni ko'p o'ynashim kerak edi. Lekin men 1 soat qilgandan keyin soat 4:30 yoki soat 5da uyg'onib yana o'ynashini o'yladim. Men kecha uxlashdan oldin hali eng baland liga Ultimate Champion ligasiga chiqishim mumkin emas edi. Lekin juda charchaganim uchun men soat 10lar atrofida, soat 10da otamning hozir men yotayotgan otamning karavotida yotib uxladim. Unda soat 5da men uyg'ondim. Telefon budilniki jiranglashini eshitib uyg'ondim. Eshitgandan keyin men yana 1 soat juda ko'p o'ynadim. O'ynashda his qildim. O'ynashda harakat qildim. Lekin men Ultimate Championga chiqishim mumkin emas edi. Hozirgi Clash Royale o'yinda odamlar juda kam bo'ladi. Chunki u ozmi zerikarli bo'ladi va u yerda
Hero Evolution shunday katta muammo bo'ladi degan update qilish uchun hozirgi davomida odamlar ko'p odamlar bu Clash Royale o'yinini qilmaydilar. Shuning uchun u yerda odamlar kam bo'ladi. Buni juda ko'p qilmaydigan, faqat qiziqarli bo'lgani uchun kichkina qilaydigan, bu o'ynaydigan odamlari juda kam bo'ladi, lekin shuning uchun bu o'yinni juda ko'p qiladigan masalan bir haftada 100 ta, bir haftada 100 ta, 200 ta o'ynaydigan odamlar faqat hozir Clash Royale'da bor. Shuning uchun Ultimate Champion bu eng baland ligaga chiqish juda qiyin menga. Vaqti o'tganda qiyinroq bo'ladi. Hozirgi semestrda ham eng baland ligaga chiqishim mumkin emasligini o'ylayman. Hozirgi semestrda ham Clash Royale bu ochilgan yildan 10 yil o'tdi. Shuning uchun 10 yil o'tdi. Telefon o'yinida 10 yil bu juda uzoq ekan. Shuning uchun hozir buni qiladigan odamlar ozgina kam, lekin hozirgi paytda juda muammo bo'ladigan update uchun Hero sistemasi uchun odamlar juda kam bo'ladi. Bo'ladi. Juda yomon, juda afsuski. Men Clash Royale o'yinini juda yaxshi ko'raman. Men bu o'yin bunday yopilishini xohlamayman. Yana bu o'yin yana mashhur qilishini xohlayman. Men soat 6da liga tugashidan 5 minut oldin eng baland joydagi eng yaxshi qilgan 1500 ta darajagacha da yo'q. 1500 darajaga bo'ladigan odamlarni tekshirdim. U yerda koreyalik sportchilar, o'yinchilar 53 ta bor. 56 ta bor edi, lekin liga yo'q. Semestr tugashidan keyin nimadir uchun, masalan, juda yomonliklar qilgan va yoki boshqa odamlarga almashib qilgan, boshqa odamlardan pulni olib unga almashib o'yin qilgan shunday odamlar yopilib, men so'zni bilmayman. Shunday juda yomon odamlar ni o'lganda faqat 52 ta odam
bor. Korealik odamlar 1500 ta darajaga chiqqan korealik odamlar faqat 52 ta bor. Bu ham juda ko'p ekan. Chunki bu Clash Royale o'yin hamma mamlakatda odamlar qiladigan juda qattiq o'yin. U yerda 52 odamlar CRL musobaqasiga chiqishi mumkin. Bu CRL maydagi musobaqasiga kirishi mumkin. Men CRL musobaqasi juda yaxshi ko'rganim uchun ularni tekshiraman odatda. U yerda kirishi oladigan odamlarni men odatda tekshiraman. Semestr tugagandan keyin. Ulardan odatda 15 ta 20 ta odamlar CRL musobaqasiga kiradilar. CRL musobaqasi bu juda qiyin va juda eng katta musobaqa uchun juda kam odamlar ikkinchi kun, uchinchi kunga chiqishi mumkin. Hamma kartlarini foydalana oladigan odamlar buni qilishi mumkin. Hamma kartlarini yaxshi foydalana oladigan odamlar faqat buni qilishi mumkin. Men buni juda xohlayman. Juda xohlayman. Xohlab soat yana men uxladim. Yana 1 soat yarim. 1 soat yarim uxlab soat 8da uyg'onib kare degan taomini yedim bugun. Kechki ovqat uchun. Akam bu kareni pishirdi. Kare esa bu Indian milliy taomi. Kartoshka, mol go'sht yoki kartoshka, go'sht, boshqa sabzavotlar va yarqirang sos. Uning nomini bilmayman. Yarqirang sos bilan tayyorlangan va guruch bilan yeyadigan taomi bu. Guruch bilan yeyadigan lavash yo'q. Lag'monga oz bir xil bo'ladigan taomi. Odatda buni guruch bilan, ris bilan yeyadi. U pishirgan kare bu juda mazali edi. Men buni yaxshi yedim. Yeyib soat 9da uydan chiqib piyoda ishga ketdim. Ishga ketganimda u yerda yana yangi navbat bor edi. Men odatda direktor bilan uchrashaman. Ish boshlaganimda direktor bilan uchrashib, undan almashaman. Lekin bugun esa ham yangi navbatchi bor edi. U yangi navbatchi. O'tgan haftada men direktorini ko'rmaganman. O'tgan haftada va dushanbada ham yangi navbatchi bor edi. Direktor ko'rmaganman. U yangi navbatchi esa menga kam direktor kelib nimadir muammo borligini tekshirib boshqa narsalarini sotib olishini menga gapirdi. Lekin men uni ko'ra olmadim. Chunki men gapirganman, men kechqurunda va tunda ishlayman. U yerda direktor ham uxlaydi ekan. Hozirgi unda nimadir muammo borligini o'ylayman.
Shuning uchun ishlashi mumkin emasligini o'ylayman, menimcha u hozir sayohat qilmay, lekin nimadir muammo bo'lishi uchun, nimadir muammo bo'lgani uchun ishlamaydi. Yaxshi. Bu mening ishim emassa, mening muammom emas. Men faqat ishlab pul to'lashim kerak. Pul to'layman. Hozirgi pulni ko'proq, odatdagidan ko'proq to'lashi uchun ChatGPT ilovasi bilan bugun qancha pul to'lashi va qayerda pul to'lashi bu haqida yozib, yaxshi to'lashi yoki yomon to'lashi buni tekshiradigan protokolni yasadim, chiqardim. U juda yaxshi. Men buni 1-mayda yasadim. 3-mayda esa bu 3-kun. Buni u bilan pul to'ladigan 3-kun, lekin bu juda yaxshi deb o'ylayman. Men Yuritek fermasidan ishi to'xtagandan keyin hozir sotbay qilayotganimda Yuritek ish joyidagidan pul kam to'layman, lekin oldingi ish joyida ishlayotgan vaqtga qaraganda shunday pul kam to'lmayman. Ozimiz bir xil pul to'layapman. Bu juda yomon, lekin chunki Yuritek fermasida ishlayotganimda men bir oyda 3 million won pul o'tkazdim. Ulardan 2 million won hisoblanmoq emas. Lekin bilmayman. Lekin hozir esa faqat bir oyda 2 million won pul o'tkazaman. Lekin pul to'lashi o'zimiz bir xil. Uncha fikri emas. Bu juda afsuski. Men ko'proq pul o'tkazishim mumkin yoki juda kam pul to'lashim mumkin. Shunday qilganimda bu protokol bilan pul o'tkazish va pul to'lash bu juda yaxshi deb o'ylayman. Odatdagi buni foydalar u bilan yashaganimda oldindagidan 10 ming won, 5 ming won kam pul to'lashini o'ylayman hozir. Oldindagidan u bilan yashayotganimda 5 ming won, 6 ming won, 7 ming won juda kamroq to'lashini o'ylayman. Yaxshi. Rahmat.